Dunyodagi eng ommaviy sport turlaridan biri bo'lgan kriket bugungi kunda mamlakatimizda ham tobora rivojlanib bormoqda. Ayni kunlarda sport turi bilan shug'ullanishni niyat qilib murojaat qilayotgan yoshlar soni ko'paymoqda. Ularni shug'ullantirish uchun esa malakali murabbiylarga ehtiyoj bor. Shundan kelib chiqib federatsiya tomonidan yo'l xaritasi ishlab chiqilib, xorijlik mutaxassislarini jalb qilish belgilab olindi. Poytaxtimizda aynan ushbu yo'nalishdagi dastlabki seminarga start berildi. Uning doirasida mahalliy murabbiylar angliyalik taniqli mutaxassis Andrew Moles ishtirokida mahorat mashg'ulotlarida qatnashmoqda. 4 kun davom etishi ko'zda tutilgan seminarning amaliy qismida ishtirokchilarga to'p otish, batting, ya'ni to'qmoq bilan zarba berish va fielding, ya'ni to'pni ilib olish eng kerakli va muhim jihatlar xususida ma'lumot berib borilmoqda. Dushanbadan boshlandi bu master klassimiz, juma kunigacha davom etadi va demak o'zimizni O'zbekistonda mana shu sport turini rivojlantirish uchun demak trenerlarni jalb qilgan holatda bularga o'quv seminarlarini tashkillashtirdik. Hozirda mashg'ulotimizda mana trenerlarimiz bor, ayollar, erkaklar jami 20 ta yaqin trenerlarni jalb qilganmiz, ya'ni kriket sohasiga qiziqqanlarni. Xorijlik mutaxassisning ta'kidlashicha, o'yinchining to'g'ri boshlagan dastlabki holati uning yuqori natija ko'rsatishiga kafolat beradi. Andrew Moles o'zbekistonlik kriketchilar xususida dastlabki taassurot iliq bo'lgan qayd etdi. O'zim professional kriket o'yinchisi bo'lganman. Ayni paytda biz murabbiylik texnikalarini ishtirokchilarga o'rgatyapmiz. Ulardagi qiziqish, ishtiyoq menga ham ko'tarinkilik bag'ishlamoqda. Murabbiylar tez o'rganishyapti. Barchasi shu ketishda ketsa, kelajakda ular ulkan natijalarga erishishlari mumkin. Hozir federatsiya xalqaro kriket kengashiga qo'shilish uchun harakat qilmoqda. O'ylaymanki, yaqin kunlarda bunga ular erishishadi va kuchli terma jamoalar safida O'zbekistonni ham ko'ramiz. Qayd etish joiz, tayyorgarlik kurslari yakunida har bir ishtirokchi murabbiy maxsus sertifikat bilan taqdirlanadi.